بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، الله حق سبحانه وتعالى سيزو بزلرگا ترلي حكملرنا قرآن أرقالي أمر قلب بيورگن. پیغمبرمز عليه الصلاة والسلامگا مكة مكرمة و مدينة منورة istiqomat qilib turganlarida bizlar uchun bu dunyoda nima ishlarni qilishligimiz, nimalardan qaytishligimiz haqida ham buyruqlar va hadis quddusiylar orqali bildirilgan. Alloh azza va jallani bizga buyurgan ibodatlarini olib qaraydigan bo'lsak, roza ibodatini oling yoki bo'lmasa haj ibodatini, zakot ibodatini va boshqa ibodatlarni. Hamma ibodatlardan ko'ra namozni nihoyatda darajati baland. Nima uchun desa, yagona namozgina azizlar yerda emas merojda buyurilgan. Namoz bu nihoyatda buyuk ibodat. Namoz bu mu'minning merojidir. Ibodatlarning gul tojisidir. Inson uchun, musulmon uchun, mu'min uchun qalbini rohati, vujudini rohati, eng baxtlik damlari u insonda jaynamozda peshonasi sajdada turgan holatlari bo'lar ekan. Lekin keyingi paytlarda savollar tug'ilyapti. Mana shu namoz haqida azizlar. Men bugun namozni fazilatlari haqida gapirmoqchi emasman. Bugun namozxon haqida gaplashmoqchimiz. Chunki nega namoz o'qiymiz degan savolga javob qidirmoqchimiz. Nega namoz o'qiymiz o'zi aslida? Bizni namozimizga, bizni sajdamizga yaratgan Robbimiz muhtojmi? Yo'q, astag'firulloh. Biz muhtojmiz. Biz bandaligimizni bajo keltirishlik uchun Allohga sajda qilamiz azizlar. Lekin aslida namozxon namoz o'qiganligi sababli barcha gunoh ishlardan to'xtamoqligi lozim. Qur'oni Karimda Alloh azza va jalla marhamat qilib aytadiki, astaiz billah, utlu ma uhiya ilayka minal kitabi va aqimis solata inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar va zikrullohi akbar. Vallohu ya'lamu ma tasna'un. Sadaqallohu al-azim. Alloh aytayapti payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga: sizga kitobdan vahiy qilingan narsani tilovat qiling va namozni to'kis ado eting. Albatta namoz fahsh va munkardan qaytaru. Albatta Allohning zikri ulug'dir. Alloh nimani qilayotganingizni biladi dedi. Qarang, namoz o'qishligimizda namoz bizga beradigan yordamini Alloh o'zi aytib qo'yapti. Vaqimi solata inna solata tanha anil fahshai wal munkar. Namoz o'qing, namoz sizlarni barcha fahsh ishlardan, munkar ishlardan to'xtatadi. Demak, kim namoz o'qisa, ushbu oyatga muvofiq fahsh ishlardan va munkar, ya'ni qaytarilgan gunoh ishlardan to'xtashi kerak. Namozxon shunday bo'lish kerak azizlar. Lekin hamma namozxon ham shunday bo'layaptimi? Odamlar ichida namozxon bo'la turib gunohlarni qilayotgan, fahsh va munkar ishlarda ham bardavom bo'layotganlarni ko'rmayapmizmi? Hatto ba'zi bir dinimizga nisbatan yoki ibodatimizga nisbatan beodobona munosabatda bo'ladiganlar uchun bahona qilinib, mana shu namozxoning, undan ko'ra men benamoz bo'lsam ham bundan a'loroqman deyishlikkacha boradigan gaplarga sabab bo'lmayaptimi? Lekin bu yerda azizlar, namozni aybi yo'q. Namozxonning aybi. Namoz har qanday fahsh va munkar ishdan to'xtatish kerak. Bu gapni men aytmadim azizlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham aytmadilar. Alloh aytyapti. Kim Allohning gapini muhokama qiladi? Kim mana shu joyini to'g'irlash kerak deyishlikka haddi sig'adi? Alloh saqlasin. Astag'firulloh, bunaqa xayolga borishlikni o'zi gunoh. Alloh azza va jalla aytdimi? Bu albatta bo'ladi azizlar. Agar namoz o'qib turib ham fahsh va munkar ishlardan qaytmayotgan bo'lsa, demak u odam hali o'sha shariat talabidek namoz o'qiya olmabdi. Shom sharifda yashab o'tgan ulug' zot Shayx Ramazon Buti rahmatullohi alayhi bir mo'jizalardan birlarida aytibdilarki, butun dunyo ibodatga to'ldi, ammo ubudiyat yo'q debdilar. Ibodat bu insonni go'yoki jasadiga o'xshaydi ekan. Ubudiyat esa uning ruhi. Yotib turib ruku sajda qilaverishimiz mumkin ekan. Bu ibodat, ammo mana shuni ubudiyati bilan, ya'ni o'shinga ruh kirgizish kerak. Bu qalb bilan bo'ladi azizlar. Ana o'shinday ubudiyati, o'shinday ruhi bilan o'qilgan namoz
insonlarni baxtiga, saodatiga sabab bo'ladi. Ana o'sha namoz insonlarni gunohdan, fahshdan to'xtatadi. Biz nima qilayotganimizni avval qalbimiz bilan his qilib olishimiz kerak. Tahorat olishdan boshlab. Tahorat olyapmiz. Hozir tahorat olib bo'lgandan keyin men Alloh haqqazza va jallani qabuliga kiraman degan o'y turish kerak. Tasavvur qiling, podshohni huzuriga kirsangiz qanaqa bo'ladi? Hokim va hukamolarni huzuriga, vazir va vazirolarni oldiga kiradigan bo'lsangiz qanaqa hissiyot o'tadi? Yuragingiz qattiq uradimi? Nafas olishga qiynalasizmi? Hayajon bosadimi? Salobati tutadimi? Lekin namoz bu butun olamlarni Robbisi bo'lgan Alloh azza va jallani qabuliga kiryapsiz. Agar unda yuragingiz o'ynamayotgan bo'lsa, qalbingiz titramayotgan bo'lsa, demak, o'sha qabulga hali tayyor bo'lib kirmabmiz. Shuning uchun namozga kirishdan oldin butun vujudimiz bilan Robbimiz bo'lgan Alloh haq azza va jallani qabuliga kirayotganimizni his qilib kirmoqlik kerak. Namozxon bo'la turib o'g'irlik qilsa, namozxon bo'la turib zino qilsa, namozxon bo'la turib pora olsa, namozxon bo'la turib xiyonat qilsa, chaqimchilik qilsa, bevafolik qilsa, yolg'onchilik qilsa, munkar ishlarni qilsa, demak unda nariga Alloh haq azza va jallani oyati namoz o'qing yomon ishlardan qaytaradi degan oyati qayerga ketdi? Demak biz namozni o'sha talab qilganchilik o'qiy olmaganligimiz uchun ham mana shunaqa namozimiz bizni to'xtata olmayapti. Namoz o'qishimizga e'tibor qarataylik aslar. Bir rivoyat o'qib qoluvdim bir paytlar. Majnun Layliga oshiq bo'lib Laylim, Laylim deb sahroga chiqib ketibdi. Sahroda yuribdi ekan, faqat xayolida Laylisi. Xuddi shu sahroda bir obid zohid ham sahroga chiqib ketibdi. U Allohga oshiq bo'lgan. U Alloh, Alloh deb oshiq bo'lib sahroda kezib yuribdi. Bu esa Layla, Layli deb yuribdi. Bir joyga borganda obid namoz o'qiyapti ekan. Majnun uni oldidan kesib o'tib ketibdi. Namozdan tugata hali obid: "Ey Majnun, ko'rmayapsanmi? Men oshiq bo'lgan mahbubimga, Allohga sajda qilib namoz o'qiyapman. Men mana shu zotga oshiq bo'lib butun dunyoni tark qilib shu sahroga chiqib ketuvdim. Sen esa shunda ham menga halaqit qilib oldimdan o'tding." Majnun u kishiga qarab: "Meni kechiring. Men bilmay qopman. Layliga shu qadar oshiq bo'libmanki, ko'zim hech narsani ko'rmay qopti Laylani ishqida. Sizni namoz o'qiyotganingizni ham ko'rmabman. Lekin siz Allohga oshiq bo'lib turib, Allohni qabulida turib, meni o'tganimni qanday ko'rganingizga hayronman" degan ekan. Allohga oshiqlikni da'vo qilyapmizmi? Namoz o'qiyapmizmi azizlar? Hamma narsani unutib, yurakdan o'qishni o'rganishimiz kerak. Shunda o'sha namozdan ko'zlangan maqsad hosil bo'ladi. U namoz bizlarni hamma yomon ishlardan, hamma gunoh ishlardan o'zi to'xtatadi. Faqatgina biz o'sha tartibida o'qiy olmayapmiz xolos, Alloh kechirsin. Buning uchun namozning ruhini barpo qilishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytgan ekanlarki, bir odam namoz o'qib turganida unga 10 dan biri, 9 dan biri, 8 dan biri, 7 dan biri, 6 dan biri, 5 dan biri, 4 dan biri, 3 dan biri yoki yarimigina yozilgan bo'ladi debdilar. Abu Dovud rivoyat qilgan hadis. Bu demak bizni xushu huzuyimizga bog'liq ekan azizlar. Shuning uchun ham namoz o'qiganimizda mana shunday xushu bilan, huzu bilan o'qishlikka harakat qilishimiz kerak. Azizlar, namoz tasavvur qilib o'qiydigan bo'lsangiz, insonni juda ham qalbi titraydi. Sajda eng buyuk ibodat. Sajda bandani bandaligini ko'rsatadigan, Allohga eng katta itoatini namoyon qiladigan ibodat. Shayton Allohni inkor qilgani yo'q. Alloh buyurgan sajdani qilmasdan shayton bo'ldi-da. La'nat yozildi, dushman bo'ldi. Shuning uchun biz mana shu sajda qilayotganimizda bizni sajdaga loyiq qilgan Allohga hamd va sano aytib, shukrona bilan ibodat qilishimiz kerak. Shundagina namoz bizlarni fahsh va munkar ishlardan to'xtatadi. Namozxon degan nomga loyiq bo'ladi. Lekin afsus, hozircha azizlar, namozxon bo'la turib qancha xiyonat. Uyalib ketasan odam. Mana bu odam namozxon edi, qarang, ishonuvdik. Lekin mana bunday ish qildi, mana bu jinoyatlarni qildi desa, bu namozxonlik nomiga nomunosibdir. Shuning uchun musofirchilikda va boshqa yurtlarda bolam chaqam deb yurgan qancha azizlar namoz o'qib ibodat qilib yuribmiz. Duolar qilyapsiz, inshaalloh ibodatlaringizni qabul qilsin.
o'shunday joylarda fahsh va munkar ishlardan saqlanishlikning eng yaxshi yo'li namozni xushu bilan, xuzu bilan ado qilmoqlik. Mana shunday xushu va xuzu bilan namoz o'qishlikni hammamizga Alloh o'zi qalbimizga joylasin va ibodatlarimiz qabul qilsin. Bismillahirrohmanirrohim. Namozxon mu'min kishi albatta najot topadi. Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda aytadiki: "Estaizu billah, qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un." Ba tahqiq mu'minlar zafar topdilar, najot topdilar. Ular namozlarda xushu qiluvchilardir. E'tibor bering. Najot topadi demayapti Alloh azza va jalla. Najot topdi deyapti. Tamom. Najot topib ketdi bunday inson. Xushu bu qo'rquv bilan sukunatni birga qo'shilgani. Musharrif otasi roziyallohu anhu'dan rivoyat qilib shunday deydilar: "Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni namoz o'qiyotganlarini ko'rdim. O'z otni ko'ksilaridagi yig'idan tegirmonni yoki qozonni ovoziga o'xshash ovoz chiqib turar edi", deydilar. Qarang, Rasulimiz alayhissalatu vasallam jannatdagi maqomlari aniq bo'lgan zot, Qur'oni Karim u zotga nozil bo'lgan, hamma ummatini shafoat kunandasi maqomi Mahmuddagi zot, Hovzi Kavsar egasi bo'lgan zot namoz o'qiganlarida ko'ksilaridan tegirmon toshining ovoziga yoki qozonda ovoziga o'xshagan yig'i eshitilarkan. Bu xushudan edi azizlar. Biz namozni mana shunday o'qishligimiz kerak. Namoz o'qiganimizda yurakdan, qalbimiz bilan o'qimoqligimiz kerak. Imom Nasoiy mashhur sahoba Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan bir hadis rivoyat qiladi. Bu hadis quddisiy, ya'ni Allohning gapi. Alloh shunday dedi ekan: "Yaqulullohu azza va jalla qasamtu as-salata bayni va bayna abdi nisfayni." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytibdilar. Alloh azza va jalla aytadiki, namozni o'zim bilan bandam orasida ikkiga bo'lib qo'ydim, ikkiga ajratdim. Yarmi menga, yarmi bandamga. Qarang, agar banda Alhamdulillahi Rabbil Alamin desa, Alloh azza va jalla bandam menga hamd aytdi, shukr aytdi deydi ekan. Banda Ar-Rahmanir Rahim desa, Alloh azza va jalla bandam menga sano, maqtov aytdi deydi ekan. Banda Malik Yawmiddin desa, Alloh azza va jalla bandam meni ulug'ladi deydi ekan. Banda Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in desa, Alloh bu men bilan bandam orasidagi narsa, bandam nimani so'rasa beraman deydi ekan. Agar banda ihtina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim, g'ayril mag'dubi alayhim valadollin desa, Alloh aytarkan, bular bandamga xos so'raganini berdim deydi ekan. Nasoiy rivoyat qilgan ushbu hadisda azizlar. Demak, namoz o'qiyotganimizda mana shuni his qilishimiz kerak. Har bir aytgan oyatimizdan keyin Alloh azza va jallaning javobini ko'z oldingizga keltirib namoz o'qing. Inshaalloh mana shunday o'qigan namoz bizlarni fahsh ishlardan, munkar ishlardan qaytaradi.